Бардым, түштік аэропортке, барып, паспорт назарды көтүрдүм. Баргамда, сиз киритме эмес, сиз кайтып кетет, аскери мен булам деди. Паспортларымызды бердим, паспортну көрүп, менге карады ки, хатоким унуру парасыда İnsanlar şeytan durupta. Şunçaki kur kabulü menge karattı ki. Kim zvani, kayırgadır zvani başladı, kim kildi, kırdı. Hulas kalam yarım saat durduk de uçtetti ballarım bilen. Kim bittes kildi etti, apa sizini kırgız minus. Beşinci Oktyabrge, Keçkurunge bilet ogenman, Toronto'dan New York'taki JFK Kennedy Airport'a uçtum. Uyerdan keyin sahar 6:55 da Türk hava yo'llari bilan oldin Istanbulga, uyerdan tranzit orqali Toshkentga uchishim kerak edi va ertalab sahar Toshkent vaqti bilan 7:30 da yetib borishim kerak edi. Shu narsani qildim. Endi bilasiz, orada 2 kun o'tadi, 2 kecha o'tadi. Men 2 kecha uxlamadim. Endi uchoqda uxlash qanaqa bo'lishini o'zingiz bilasiz. Bordim, tushdik aeroportga, borib pasport nazoratiga turdim. Borganda ekranga bir qaradi, kompyuterga pasportga qaradi, keyin tez-tez pasportga ekranga qarab bundan-bundan qilib davom etishni boshladi. Keyin yonida boshqa bir odam chaqirdi tashqarida, butkan tashqarisidan boshqa bir chegara xodimini formali chaqirib. Aka, siz kimsiz dedi, ha, Baxtiyor Shohnazarman dedim. Sizni kiritmaymiz, siz qaytib ketasiz, askar men bilan dedi. Tushunarli, hech qanaqa yerda tortishni kerak yo'q, chunki bu bozor emas tortishadigan. Nima keldingiz, maqsadingiz nima deydi? Shunaqa, meni ota-onamni qabrini ziyorat qilaman. Undan tashqari o'tgan yili ukam vafot etgan, shuni qabriga borib ziyorat qilaman. Borganim yo'q edi. To'y bor, qarindoshimiz to'yiga boraman. Opamning yubileyi bor, yubileyga qatnashaman dedim. Yaxshi deb ketdi, yana birozdan keyin yana qaytib chiqib, oilangiz qayerda dedi. Shu yerdan dedi, yo'q, oilam hammasi Kanadada, Torontoda yashaydi, hammasi u yerda dedim. Bo'p, sizni qaytarib boramiz, hozir biletlaringizni tayyorlayapmiz dedi. Men bilan suhbatlashasizlarmi, sababini tushuntirasizlarmi desam, indamay ketib yubordi. Keling, pasport tayyor bo'ldi, Istanbul uchog'i sizni kutyapti, tezda boring dedi. Keyin u yerda hali bitta xodim pastga olib tushdi, alohida joydan meni olib chiqishdi. Alohida avtobusga mindirishdi. Ana shu yerda men so'radim, bu chiqarib yuborish, kiritmaslik sababini menga tafsilot bildirasizlarmi desam, ha, mana bu qog'ozda hammasi podrobno yozilgan dedi. Hujjatni berasim desam, trapda oldida minishdan oldin beraman dedi. Bo'pti deb uyga borsak, pasportni so'rasam yana bermayapti. Tartibi boshqacha ekan, ana shu yerdagi Turk havo yo'llarining bort kuzatuvchisi pastga tushib, unda ana shu hujjatlarni qabul qilib olganligi haqida qo'l qo'yib, o'zi oldi, menga bermadi. Yelkamni chuqur ko'rsin deb uchoqqa chiqib ketdim keyin. Shunchalik xafsalampir bo'ldi. Keyin ana shu formada kiritilmaslik sababi 6 sabab ko'rsatilgan ekan. Birinchisi, O'zbekistonga kirishi taqiqlangan debdi. Shuni oldiga plus belgisi qo'yib qo'yibdi. Demak, meni O'zbekistonga kirishim taqiqlangan. Taqiqlangan bo'lsa, inglizlarda bilasiz 5 ta W savoli bor. Kim, nima, qayerda, qachon va nima uchun degan. Ana shu savoldan bittasini javob turibdi xolos, qolgan hech qaysining javobi yo'q. Tafsilotlar hali podrobno degan o'rischa gapirilgan. Xodim, davlat xodimi meni ochiq aldigani, mana ikkinchi marta aldigani aniq bo'ldi. Demak, yolg'onchilar davlat xavfsizlik xizmatida ishlar ekan, milliy xavfsizlikda O'zbekistonda yolg'onchi ekan hammasi. yili men ko'rdim, Mirziyoyev ko'rdingiz o'zingiz chet ellarga borib, chet ellarda o'zbeklarni mamlakatga qaytishga tashviq qildi. Shunga ko'ra men ham mayli bo'lmasam bir harakat qilib ko'ray deb u paytda viza olishimiz kerak edi. Necha kunga ketayotgan bo'lsam, ana shu kunga 21 kunga viza berdi. Shunday qilib birinchi martasida borib keldim. Undan keyin ikkinchi martasida borish oldidan 2022 yilda bo'layotgan gap bu. Menga bu yerdagi bir o'zlar biladigan bir taniqli jurnalist bor.
U menga aytdiki, siz O'zbekistonga boradigan bo'lsangiz, kiritishmaydi dedi. Nimaga men borib keldim o'tgan safar kiritishdi desam, yo'q, endi kiritishmaydi dedi. Demak, ancha narsa biladigan jurnalist, otini aytib o'tirmayman. Nima qilish kerak desam, ular bilan aloqaga chiqish kerak. Men aytib qo'yaman, ulardan milliy xavfsizlikdan bittasi siz bilan aloqaga chiqadi dedi. Aytgandek, menga Otabek degan yigit milliy xavfsizlik xizmatidan Telegramdan aloqaga chiqdi. Gaplashdik, yozishdik. Mendan nima iltimos qildi bilasizmi? Iltimos, O'zbekiston haqida tanqidiy fikrlar yozmang, prezidentimizni tanqid qiladigan materiallar bermang deb iltimos qildi. Keyin hammasi joyida bo'ladi dedi, keladigan bo'lsangiz. Bo'pti deb nima qilaman, noiloj aytganlarini qildim. Undan keyin yana talablar qo'ydi. Prezidentimizni mamlakatimizda olib borilayotgan ishlarni ijobiy ko'rsatadigan narsalar yozib bering dedi. Bo'pti deb endi nima qilaman, noiloj yana bir ikkita shunaqa narsa yozdim. Shundan keyin qachon kelyapsiz dedi, palon kuni kelyapman dedim, o'zimiz kutib olamiz dedi. Bo'pti dedim, sentyabrda bordim 2022 yil, 2 yil oldin. Borganimda aeroportda ana shu pasport kontrolni yonida bitta xizmat chegara xizmatini xodimi Baxtiyor Shonzodalar kim bo'ladi, kim bo'ladi dedi. Ha, men dedim, keling bu yoqqa dedi. Keldim ana shu joyda Otabek, men Otabekman deb narigi tomondan men bilan ko'rishib pasportingizni bering dedi. Pasportimni berdim, butkaga olib kirib shtamp turdirib olib chiqdi, keling dedi. O'tdik, o'tgandan keyin ana shu aeroportdagi o'zini xonasiga olib kirdi. U yerda suhbatlashdik, ancha narsalarni gaplashdik. Albatta, O'zbekistonda ijobiy ishlar bo'layotganini menga aytdi. Shu narsalarni yozsangiz yaxshi bo'ladi dedi. Bo'pti dedim. Men ham o'z navbatida Turkiyadagi o'zbeklar degan kitobim chiqqan, bilasiz. Ana shuni olib kelgandim. Chet elda yashash Amerika degan kitobim chiqqan, ana shuni olib kelgandim. Ularni berdim. Mana shularni O'zbekistonda chiqarishga ruxsat olib bering dedim. Bo'pti, men beraman tegishli xodimlarga, ular ko'rib chiqishib aytishadi dedi. Bo'pti dedi, shunaqa bo'ldi. Shunday qilib borib keldim O'zbekistonga. Endi ikki yozmayapman hech narsa O'zbekiston haqida. Endi mayli, bo'pti, agar men O'zbekiston meni qabul qilmaydigan bo'lsa, O'zbekistonda rivojlanishi uchun aytayotgan tanqidiy fikrlarim, tanqid kelajagini mevasi degan fikrlarim ularga yoqmayotgan bo'lsa, mayli, o'zlari nima qilsa qilaversin dedi. Lekin keyin o'tgan yil avgust oyida Vancouverda yashaydigan Ulug'bek Ashur degan jurnalist bor, bilasizlar. Shu odam Torontoga kelgan edi. Albatta, men uni taniyman. Taniganim uchun uyimga mehmon qildim. Facebookka qo'ydim rasmlarimizni. Uni ko'rib yana milliy xavfsizlik menga aloqaga chiqdi. Nima uchun anavi jurnalist uyizda yuribdi? Nima qilasiz unaqa noma'qul odamlarni uyizga chaqirib dedi. Keyin o'shanda men ozgina asabiylashdim. Men chet el fuqarosi bo'lsam, Kanada fuqarosiman, sizlarga hech qanaqa aloqam yo'q. Sizlar haqinglarda umuman yozmay ham qo'ydim, menga kerak emas ekan deb yozmay ham qo'ydim. Meni kim bilan mehmon qilaman, kim bilan do'st bo'laman, aralashmanglar shaxsiy hayotimga deb qattiq gapirdim. Shundan keyin aloqa uzildi milliy xavfsizlik xizmati bilan. Shu. Pograничникләр менгә сабап әйтүш алмады. Ундан кин мен һич кайерге мөрәҗәгать бермәдем. Һич кемгә кимдән сорасам, президент администрациясыдамы? Узбекистан элчханасыдамы? Кемгә мөрәҗәгать кылай? Менчә оша 2005 елда Андиҗан вакыялардан кин, чөнки мен яраткан прессада шуларны. Ундан кейін Алишер Саипов өлдірішкенден кейін ман көп гәпірген бұл хақыда 2007 елді. Ундан кейін ман Өзбекстан хүкуматыны хам Каримов давлары да, хам Мирзиёев давлары да көп танқыт қыламан. Танқыт қыламан ки ман журналист сифатыда танқыт қыла алмаймын. Аго масалан Sardoba fojiasi bo'ldi, shuni yoritdimman, ko'p gapirdimman haqida, rasledovanie qilganman, menimcha uni ko'ra.
Özbekistan'ı keyingi paytlarda Rossiyadan bazı adamlar tanqid qildi. O'zbekistondagi rusiy zabonlariga ta'sir bo'lyapti, o'zbekiston tarixi unday bunday degan gaplarni aytgandan keyin go'yoki o'shalarga qarshi degan ma'noda bu qonun qabul qilindi, shuning uchun muhokama bo'lmasdan o'tib ketdi. Ammo lekin hali qonun qabul qilinmasdan oldin men bitta narsaga urg'u berdim, aytdimki nima uchun chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmaganlar deyapti-da. Bu bevosita demak o'zbek muxolifatini nazarda tutyapti. Chet elda juda ko'plari masalan green card bilan yashaydi, Turkiyada iqomat bilan yashaydi, boshqa yoqda, ya'ni shular ham qo'shgan. O'shanda aytdimki bu bevosita aldov yo'li bilan o'zbek muxolifatini, muxolif fikrlaydiganlarni, O'zbekiston hukumatini noto'g'ri ishlarni tanqid qiladiganlarni kiritmaslik uchun qabul qilinyapti degan gapni aytgan edim. Hozir ham shu fikrdaman. Mana isbotini ko'ryapmiz. Bugungacha deylik Rossiyani mana tashqi ishlar vazirligidan nima Zaxarova keskin tanqid qildi. Nihoyatda keskin, ammo asossiz, mutlaq asossiz tanqid qildi. Odamlar chiqib o'zimizdan gapirdi. Milliy tiklanish partiyasining rahbari, boshqalar uni tanqid qilishdi. Ey, burningni suqma falon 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 dedi. Lekin qonunlashtirishdimi? Shu Zaxarovani O'zbekistonga kirishi taqiqlandi degan gap aytilishi kerak edi qonun bo'yicha. Lekin aytilmadi. Davlat sifatida haqqi bor, ammo lekin O'zbekistonda tug'ilgan odamni qaytarib yuborishga haqqi yo'q. Birorta mamlakat, faqat diktatura mamlakatlarda bu narsa bo'lishi mumkin-da. Sizni bevosita qalbingiz o'sha yerga bog'langan. Undan ko'ra O'zbekiston hukumatı bu insonlardan foydalanish kerak. O'zbekiston hukumatı IShIDchilarni, terroristlarni kerak bo'lsa samolyot yuborib, uchuvchi yuborib olib keladi. Tushunib bo'lmaydigan holatda bu mutlaq. Demakki, O'zbekiston hukumati o'sha fikrga qarshi, boyagi terroristga qo'li qonga emas, fikrlovchi, o'z fikrini yuragidagi gapini, samimiyatini aytayotgan odamlardan qo'rqadi. Hayotimda birinchi marta duch keldim bunday holatga. To'g'ri so'zni gapirganim uchun mana shunchalik o'zim tug'ilib o'sgan mamlakatdan meni shunchalik pastga urib, yerga urib, suv ham bermasdan hatto mehmon do'stlik degan narsani oyoq osti qilishib, menga shunday muomala qilgani meni juda ham qattiq ranjitdi. Men bu narsani kechiradigan darajada emasman hozir. Shunchalik asabiy bo'ldim. Albatta, bu yerda o'zimizni bosib to'g'ri gaplashib savol javob qildik, lekin men savollarimga javob berishgani yo'q. Men kelganimdan keyin, men o'zim bilasiz, yuristman. Bu yerda ham paralegallikka o'qiganman, yuridik sohada o'qiganman. Men bunaqa holatlarda nima qilish kerakligini bilaman, surishtirib ko'rdim. Demak, meni imkonlarim bor ekan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha komissiyasi bor. Ana shularga ariza berishim mumkin ekan. Chunki mana shu ular oldin ko'rib chiqqan ba'zi ishlarni ham ko'rdim. Ana shu ishlarda ko'rdimki, mana shu fuqaroligi olib tashlangan bo'lsa ham, o'zini mamlakatiga kechirasiz. Tug'ilib o'sgan yurtiga borgan kishini O'zbekistonga ana shu o'zini mamlakatiga kiritmaganligi bu inson huquqlarini buzilishiga kiradi deb chiqarilgan qarorlarni ko'rdim. Nima sababdan buzilishi kiradi? Chunki har inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasida har bir kishi o'zi tug'ilib o'sgan mamlakatdan chiqib ketish va qaytib kelish huquqiga ega deyilgan. U fuqaroligi bo'lmasa yoki fuqarosi bo'lsa degan joyi yo'q. Demak, bu menga ham tatbiq qilinadi. Fuqaroligimni birinchi tomondan noqonuniy ravishda olib qo'yishgan, bekor qilingan, uni bilaman men. Buni ham men tagiga yetaman, xudo xolisa. Undan tashqari, men aytdim ularga,
Ota onamı kabrini ziyaret kılaman dedim. İnsanilik tamoyili biyam. Ötkenli ülkem olamdan ötken. Boramadım. Birinci marta borup kabrini ziyaret kılaman degen. Bu hem insanilik nokta nazarı. Lekin ular bu tamoyillarga tüpürüp koyuştu. Ve beni ana şu oddiy hukumu poymoq qilishdi. Demek ki men ham ana şu inson huquqlari komissiyasiga ariza berish mumkin ekan. Men u narsani hozir tayyorgarlikni boshlayman.